Assalomu alaykum, do'stlar. Manaqa gazoblok uskunalarni manaqa tarozilik varianti, sementi, qumi, suvi o'zi avtomatik tarozi orqali tushadigan. Endi manaqa silosi, sement solinadigan zakazga qarab 10 tonnali, 20 tonna, 50 tonnali, 100 tonnali, umuman aytilgan kattalikda qilib berilaveradi. Bunaqa shneg orqali tushadi, qumi ham bunaqa lentadan tushadi. Endi hali qolgan yoqlarini ham bitganda 100% ko'rsataman. Endi bu yerda gazoblok uskunalarni sizlarga hozir tanishtirib o'taman. Sizlarga tanishtirib o'tganimdek, bu yerda mana gazoblokni oddiy variantlari 1,5 ming dollardan boshlab aqi 30-40 ming dollargacha qilib berilaveradi. Manaqa avtomat reskalari, mana suv ёмкость lari mana. Endi suv ёмкость lari zakazga qarab pastda 1 tonnali, 2 tonnali, 3 tonnali kattalashib boraveradi. Manaqa suv motorlari, bunaqa datchik, shlanka, bunaqa tentlari bilan bo'ladi. Xohlasangiz pastga tent, pechkalik, gorilkalik, aqli котёл lik, umuman barcha turdan qilib berilaveradi. Qoliplari ham har xil variantlari bor. Oqmaydigan, umuman taglari усиленный qilingan, relsda yurishga moslangan, rolikli, umuman ular ham har xil turlardan bor. Reskani endi avtomat reska 220, 380, yo bo'lmasa manaqa простой 10lik, 20lik, 30lik kessa bo'ladigan arralari. Endi keyin manaqa мешалка lari bo'ladi gazoblogi. Ko'ryapsizlar. Bu yerda mini gazoblok apparatlari. Penoblok uskunamizda hamma turidan bor. Turbalik deysizmi, legolik deysizmi, yevro deysizmi, belidek qatorlik, обычный, barcha turlardan bor. Kimga shunaqa uskunalar kerak bo'lsa, ekrandagi raqamlarga aloqaga chiqsa, hammasini batafsil tushuntiriladi.